Bizga 2011-yil turmush qurgan Xolida Usmonova murojaat qildi. 2012-yil qiz farzandli bo'ldik. Turmush o'rtog'im menga qiz farzand kerak emas, uni sotib yubor degan. Erim har kuni ichib olib qiz farzandli bo'lganimizni yuzimga solib meni uradi. U bilan yashashni xohlamayman. Ajralishimga yordam bering deb yozgan bizga yollagan arizasida. Qarshi tomon bilan bog'langanimizda voqeani umuman boshqacha bo'lganini aytdi. Asl haqiqat qanday? Bu oila buzilishiga qiz farzand aybdormi? Barcha savollarga javob olib, bu muammolarga yechim berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Studiyamizga bizga murojaat yo'llagan Xolida Usmonovani taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 2011-yil turmush qurgansiz. Oradan 11 yil vaqt o'tdi. Bir-biringizni tanishib, sovchi orqali qanday bo'lgan turmush qurish jarayoningiz? Biz sovchi orqali bo'lmagan, ota-onasi kelmagan uni. Men bir xonadonga borganman, enagalikka. U xonadonda choyxonasi bor ekan, o'sha yerda choyxonada ishlaganda. O'shanda keyin u yaxshi ko'rib qolgan, keyin o'sha choyxonaning egasini jo'natgan. Keyin onam rozi bo'lmadi. Keyin mayli dedim, qaytaringlar, menga kerakmas deb urush qildimda. Keyin shundan keyin bitta kennoyim o'rtaga tushib, qandlari bilan nonlarini olib qoldi. Orada keyin men kiyim isitish deganidim, onamga kiyim isitish olib bermadi. Oradan 3 oy o'tdi. 3 oydan keyin onamga aytdim, to'y ham o'tdi dedim, 3 oy o'tdi dedim, kiyim isitish olib bermaysizmi desam, bor o'zing ishlab top dedi. Nega bo'lmasam dedim, sovchi keldi dedim, qand nonni olib qoldingiz dedim. O'zim ishlab topsam topaman, bo'pti ketdim dedimda, jahl ustida chiqib ketdim uydan. Kechirasiz, mana shu yerda aniqlik kiritib ketsak, sovchi keldi. Kennoyingiz javob berdi va siz bu xabarni eshitib uydan qochib ketdingiz. Yo'q, qochib ketmadim. Menga kiyim isitish bering, to'y o'tdi-ku degandim. Keyin onam aytdi, o'zing ishlab top dedi. O'shandan keyin men chiqib ketdim. Ish topish uchun uydan chiqib ketdingiz. U bilan gaplashib turardim. Keyin o'sha choyxonaga bordim, telefon qildim. Endi menga pul bering, men shaharga ishga ketaman. Kiyim isitish topishim kerak, kiyim ishlayman deyotdim. Turmush qurmoqchi bo'lgan yigitdan pul so'radingiz. Aha. Bormaysan shaharga dedi-da, choyxonada olib qoldi. Keyin qoldim, ishda ishladim. Bir oy, ikki oymi ishladimda, keyin onasini, apachasinikiga olib tashladi. O'shda yurdim, keyin yana choyxonaga kelib ishladim. Onam uydagilar hech qaysi meni orqamdan izlab chiqmadi-da. Keyinchi? Yana shu inson bilan turmush qurdingiz. Keyin nima bo'lsa bo'lsin deb zaks xonaga bordik, zaks qog'oz oldik. Aha. Nikoh o'qitdik. Keyin shu bilan yashashga nima? Yashadingiz, 2011-yil turmush qurdingiz. Keyin 2012-yil farzandli bo'ldingiz. Qiz farzandli. Hamma muammo shundan boshlandi. Ha, o'shandan boshlandi. Siz bu insonni birinchi turmushlarimisiz? Yo'q. Adashmasam, uchinchi. Uchinchisiz. Undan oldingi ayollar bilan ajrashganmilar? Ulardan zaksi bo'lmagan. Shariy nikoh bo'lgan. Siz bilan zaksi bo'ldi. Bor. Qiz farzand dunyoga keltirib berdingiz. Ha, bo'ylalari o'g'il tug'di deganda uni hazillashgan. Keyin u xursand bo'lgan, keyin qiz bo'ldi degandan keyin xapsalasi bir bo'lib meni ko'rgani ham kelmagan roddomga. Roddomdan 3 kundan keyin chiqqanimdan keyin bo'ylalari 3 kundan keyin uyiga olib ketdi. O'tta 10 kun bo'ldi turganimga xo'jayinim keldi-da, o'sha qo'shnisini bo'ylasinikiga chiqib ketdi. Bo'ylasinikiga chiqib ketgan bilmayman, bo'ylasi izlab qoldi. Ibrohim qani dedi. Keyin aytdim, bilmasam shu yerda bo'lsa kerak dedim. Keyin bunday qarasam, o'sha ichib olib kelib, o'sha ayol bilan ichishganda keldi-da meni chaqirdi. Keyin ha deb derazadan qaradim, bu yoqdan chiqib kel dedi. Keyin chiqib bordim, ha nima deysiz desam, ana qizdi dedi, mana shu ayolga berasan dedi, menga o'g'il tug'ib berasan dedi. Keyin men aytdim, kallangiz joydami, nega beraman begona ayolga qizimni? Siz boqmasangiz, sizga kerak bo'lmasa, mana menga kerak dedim. Keyin shunday desam, menga qiz kerak emas, menga o'g'il kerak, tug'ib berasan o'g'il. Qizni mana shunga berasan, mana shuni o'zi eplab boqadi dedi. Tushunarli. Yana bir savol. Sizdan oldingi ikkita turmushlarda farzand ko'rganmilar? Bilmayman, akalari, kennaylari aytadi. Birinchisida, ikkinchisida Hasan Husani bor edi dedi. Aha.
O'zim bilmayman. Aniqlik kiritmagansiz. Xo'p, tushunarli. Bugun qizaloqingiz adashmasam 10 yoshda. Studiyamizga, mening yurtim telekanaliga murojaat qilishingizdan maqsad nima? Hozir nima bo'lyapti? Men mashhur ko'rsatuvni ko'rib borardim. Aha. Menga bitta domla chiqardi. Osha nima muammo bo'lsa, o'shalarni yetishga nima berardi, yordam berardi. Sizni bugun qaysi muammoingiz hal bo'lishini xohlayapsiz? Qizingiz 10 yosh bo'libdi. Qizingiz siz bilan, hozir eringiz bilan birga yashamayapsiz. Qancha vaqtdan beri? 2014 alimentga beruvdim. 5 yildan beri olmadim aliment. 2019'dan boshlab olib berdi, ora-chirada ijrochilar olib berdi. Aha. Ora-chirada oyma oymasda. Bu ortada demek turmuş ortağınız 3 ayga qamalmam çıktı. Ha. Aha. Osha alimentda deb. Tushunarli. Turmuş ortağınız sizden keyin yana oila qurdu mu? Bilmadim. Men bilan bizi uyga boradi. Kızını ko'rgani borsa kızını ko'rsataman. Keyin bir kun ichib, har borganda ichib boradi-da kızı ko'rgani. Keyin kızı miyasını zaharlaydı. Sen onan nima ish qilyapti, onan kim bilan gaplashyapti, onan kechalar qaqa chiqib ketyapti. Dedi-da o'sha gapni gapira onan yomon dedi. Xo'p, assalomu alaykum. Hozir bu yerga murojaat qilishingizdan sabab nima? Nima istab kelgansiz? Zaks qog'oz yirtilish. Zaks qog'oz yirtilish? Ha, ajrim. Qonuni ajrim so'rayapsiz hozir. Ha. Tushunarli. Sizga nima da'vorizni kiritdingizmi o'zi ajrashishga? Bordim. Nimaga bordim? Qora suvga keldim. Ajrashamiz dedim. Mayli dedi. Keyin sen boravergin dedi. Bo'pti dedim. Birovdan qarz oldimda 300 mingmi qarz oldimda men keldim. Keyin telefon qildim unga. Kelasizmi, yo'qmi desam, men pasportim yo'qotib qo'ydim, yo'l kiraga pulim yo'q dedi. Kutib-kutib qizim bilan kelib, hozir qizim qornilar ochqib ketdi. Abetgacha qop ketdik. Keyin yo'q, hozir oddiy hol-ku bu. Da'vo ariza kiritasiz sudga. Davlat bojini to'laysiz. Agar u pasportini bermayotgan bo'lsa, misol uchun, u bermayaptimi pasportini? Yo'q. Men ona unga ariza yozib to'lashga pulim yo'qda, xullas. Siz aliment olmoqchisiz, to'g'rimi? Asosiy maqsad. Aliment kerak emas menga. Davlat bojini to'lash. Otalikdan voz kechishini xohlayapsizmi? Yo'q, menga faqat ajrim bo'lsa bo'ldi. Nima uchun bu darsni? Ajrim nima olib kelib beradi sizga? Bola, bollar puliga yozilmoqchiman, ajrim bo'lsa. Ha, ajrashgan boquvchisi yo'q deb nimagadir imtiyozli modir olmoqchisiz? Bolam puliga, bollar puliga. Bitti shu deb eringizdan voz kechyapsizmi hozir? Endi maqsad menimcha shu yolg'iz ona bo'lib, ayollar daftariga kirib, maqsad shu uy joy va davlat tomonidan beriladigan moddiy pullar. Shunaqa. Yo'q, bizda men nima tekin tomoqlik emas, boqa olmadi-da. Hozir qayerda turibsiz? Qayerdasiz? Onamda uydaman. Qizingiz bilan birga o'sha uyda yana kimlar turadi? Onam, men, apacham, qizim to'rtalamiz. Hozir siz aliment sizga chiqarib bergan ekan, ijrochilar undirib beradi baribir. Yo davlat berayotgan hozir qizingizga 10 yosh bo'ladigan bo'lsa 14 yoshgacha beradi, to'g'rimi? Bu yog'iga. Ha, xo'p, 18 yoshgacha bersin. Qancha beradi? 400 350. 350. Eringizga aliment qancha olasiz? Har zamonda 100 ming, 50 ming, 150 ming. Qanaqasiga? Qanaqasiga? Eringiz ishlaydi. Kechirasiz, rahmat. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra siz 700 mingdan ko'proq aliment olasiz. Yo'q, yo'q. Keling, hozir yaxshisi turmush o'rtog'ingizni studiyamizga taklif qilamiz. Menimcha, ularning ham bugungi, demak, muhokamalarga o'z munosabatlari bor. Studiyamizga Ibrohim Usmonovni taklif qilamiz. Marhamat. Haqiqatdan ham 2011-yil turmush qurib, 2012-yil mana shu ayol sizga qiz farzand dunyoga keltirganda siz bundan xafa bo'lib norozi bo'lganmisiz? Yo'q. Unda shuncha gap qayerdan? Demak, kimdir sizga o'g'il ko'rding degan, undan keyin qizligini eshitib, bir umr ichib, ayolingizdan alamingizni olayotganingiz qaydarcha haqiqatga yaqin. Bu narsalar hammasi bo'lmagan narsa. Rahmat menga gulday qiz tug'ib berganingiz ekanman. Masalan, qizim uchun bor yashayman men. Qizim uchun yordam beraman. Sizni aslida ma'lumotlarga ko'ra ajrashish niyatingiz yo'q. Men endi chet davlatga ishga ketgan paytlarim, bu meni 2014 alimentga berorgan ekan. Men u bilan telefonlashib turardim. O'zimni oilaviy sharoitim anaqasiga bilan dedi, borganman sudga dedi.
Rossiyadan kelganligim meni tergov anaqalar chaqirgan. Aliment ekansan dedi. Bu narsalarni men bilmaganman. Menga yolg'on gapirgan. Qamat vardı, aliment to'lab yurardim, qamat vardı. Uchoy qamalib chiqdingiz. Uchoy qamalib chiqqanman. Xo'p, keyinchi? Undan keyin bir oydan keyin bular meni olib keting deb telefon qilgandagi bularni olib ketdim. 1 yil yashadi yana. Masalan, qizim ko'rishga borsam, mensalarga chaqirib, mensalarga berib yuboradi meni. Ha, bu hududda yurma dedi uchastka uylari. Aytdim suddan qog'oz olib kelsam nima bo'ladi desam, qog'oz olib kelsang ham dedi yurmaysan dedi. Nima uchun? Bilmadim. Aha, aliment qancha to'laysiz? Oldin 230 ming edi, hozir 740 mingga chiqqan. 740 ming to'laysiz. Bu narsani men bo'lib-bo'lib to'layman. Bir oyda olamayman, u bo'ldi. Birdaniga to'lay olmayman, shu bir oydagini men bo'lib to'layman. Hozir o'zim ustachilik qilaman. Bir xilda bo'ladi, bir xilda bo'lmaydi. Savolim bor edi. Qizingiz tug'ilganidan keyin qaysidir ayolni olib kelib, o'sha ayolga bermoqchi bo'lgan ekan, sotmoqchi bo'lgan degan gaplar. Bu gaplar qatdan chiqib ketdi. Bo'lmagan narsa bular hammasi. Bo'lgan narsa, bo'lasini olib kelsin bo'lmasam. Bu narsalar bo'lmagan. Bo'lgan narsa, ichib olib keldingiz o'sha ayol bilan. Alimentga berdi deyapsiz. Siz Rossiyaga ketyapsiz. Mana bizda eng ko'p uchrayotdi shu. Erkak kishi Rossiyaga ketyapti, ayol bola bilan qovotdi. Kashasi bor, suti bor, nima yeb ichishi bor. Uni o'ylamasdan siz kelyapsiz, sizni alimentga bergan uchun qamab qo'ygansiz, siz sirasi qamamaydi, alimentni to'lasangiz chiqib ketasiz. Boshqadan pul ishlab kelyapsiz. Misol uchun, qatdan bo'lsa ham. O'shani to'lamayapsiz-da, sizni maqsadingiz pul to'lamaslik bo'yapti-da, 3 oy qamalib ketdim deyapsiz. Bo'ldi. A bolani yaxshi ko'rsangiz har bitta ota bolaga pul jo'natadi-yu. Vaqtida borib beramaganligim uchun meni ijroga berib yuborgan. Bola o'lib qoladi deyapti, deyaptilar o'zlarini shevalarida. Bu narsa bo'lmagan narsa. Yoshligida tuxumni qaynatib, sarig'ini berib qo'ygan u narsani. U paytda yoshga ham kirmagan bo'lgan bola. Yo, xo'p, shu siz Rossiyadan pul yubormaganmisiz bolangizni boqish uchun, bolangizni o'sha yeb ichish uchun Rossiyadan pul jo'natmaganmisiz? Ketishimda avans bergan, tashab ketganman. Bu yerda ham kerak paytda to'lab turganman, jo'natganman. Kelganimdan dedi, qizimning mazasi bo'lmaganda yotqizganman dedi. Qo'liga pullarni berganman. To'xtang endi, o'sha yerda men gapiray. O'sha yerda menga 100 ming pul berdingiz-da, mana dedi, men shuni yeb ichib o'tir dedingiz. Balani puli chiqquncha men o'shani yeb ichib o'tirmadim. Magazindan qarz bo'lgan ekansiz, pivo olib ichib. Magazinchi men tepamga keldi, o'shani pulni berdim men. Bo'ptimi, svitka pul to'lab keldim. Bu qo'limda bir so'm pul qolmadi. Ana balani ana puli chiqqandan keyin plastikka bordim-da, 1 kilo guruch, sovuzi, piyoz qilib olib kelib, o'sha balaga ovqat qilib berdim men. Men 2014 siz ketmagan edingiz Rossiyaga. Men alimentga berganimda siz qochib ketdingiz. Yolg'on gapirmang unday. To'xtang, biz ham gapiraylik. O'sha kiyim bermagani uchun nima bo'lsa bo'lar deb topgan yeringiz shumisiz? O'zingiz aybdorsiz, tushundingizmi? O'tirib olib men bitta yeringizni hammaning ichida aybdor qilasiz. O'zingiz borib choyxonasigacha borib turmush ota-onangizdan norozi bo'lib turmushga chiqib olib endi erkak kishini ayblab Rossiyaga ketgan bo'lsa, sizni boqolmasganligi uchun ketgan bo'lsa kerak. Hozir ayb qilib men bu odam qaysi joyga ketsa ham aybdor sanamayman, sababi o'zi nima bo'lsa bo'lar deb turmushga chiqib hayotini hal qilib olgan ayol bo'lsa. Har xil turmushga chiqadi, to'g'rimi? Meni urgani uchun men alimentga berdim uni. Siz shunga loyiqsiz, uzr. Qanaqasiga loyiq bo'ladi ayol kishi? Uzr, lekin o'ylab gapiringlar ozgina. Sizni farzandlaringiz. Farzandi bor, qarab qo'ysa erkak kishisiz siz ham. Sizda hozir nechta farzand umumiy bo'lib, undan oldin turmush qurgan ekansiz endi? Bitta qizim bor bundan. Bitta qizingiz. Hasan Husan deyishyapti u yana. Hasan Husan o'g'illaringiz. Nimagan narsa? Men bulochlarda eshitdim. Ko'chaning gapi bilan men ko'taramayman tuhmat narsani. Hech qanaqa farzandingiz yo'q, bitta qizingiz bor. Farzandim yo'q meni. Shu bitta qizingiz. Bitta qizim bor. Sizniki farzand. Qizingiz och o'tib, och o'tirmaydi-ku, qachon meni otam pul berar ekan, qachon boqar ekan, o'sha payt ovqatlanaman deb oshqozoni ham so'raydi, boshqa narsani so'raydi. Shuning uchun mas'uliyatni oldindan his qilib, oldindan tayyor qilib, shu alimentini vaqtida bersangiz bo'lmasmidi? U narsalarni berardim, bu bor bo'lmagan gaplar bilan tuhmatlar qilib tashlardim menga. Bola aybdor emas-ku bunda? Bola aybdormi? Bolam uchun men beraman, bolam uchun boradigan bo'lsam, meni ko'rsatdirmasdi. Hozir faqat yolg'on gapiryapsiz deb pul tashab ketdim deyapsiz, pivingizga to'lagan ekan. Aliment to'layman deyapsiz, bular to'lamayman. 2 oylik to'lab bo'lib to'layman deyapsiz. Qaysi bitta gapingiz rost o'zi? Men bir oylikini borib, men o'zim ustachilik qilaman. Birdaniga pul olamaymiz biz, bizga ham bo'lib beradi. Bo'lganda jo'natib turardim. 2 oy, 3 oyda bir marta olaman deyapti, u bola nimadir yeyish kerak. Agar aliment to'laganlarida o'rtoqlar birinchidan bularni qamamasdi. Aliment to'lamaganliklari uchun qamagan. Endi aka ham hozir bitta o'tirib to'layapman deyaptilar. Aka, yo'q, endi
bitta narsani tan oling, usta ishlatamiz biz ham. Ustachilikda ishlaysiz. Bir kun ovqat yemasangiz nima bo'ladi? Ishlaysizmi? Bo'ldi. Bu ayol bola bilan uyda qovotdi. Nima qilish kerak? Bortur alimentga berishga majbur. O'zi ishlamasa, bola och qovotgan bo'lsa. Hozir men sizga savol berganimga o'zingiz yetib olasiz. Ishlamayman do'st. Agar men usta ishlatsam, bir kun abet olib kelmay, ertasi kun ishlamayman deydi. Siz hozir 100 ming berib ketgan pulingizni pul berdim do'st. Aslida mana shunaqa erkaklarni deb ko'pincha juda ham ko'p oilalar buzilib ketadi. Ayollarni omonat sifatida sizlarga nikoh o'qitiladi, boshqa narsa ishonishadi, topshirishadi. Qarashilik kerak. Farzand bormi? Farzandni nafaqat ona, ota ham qarash kerak. Ikkala tomonlama qaralish kerak. Lekin siz shunda tashab ketganingizdan keyin haqiqatan ham keyin shikoyat qiladilar. Hozir biz ayolingizdan so'radik, nimaga ajrashmoqchisiz deb so'rasak, moddiy ta'minotini qilib beraolmadi dedi. Shunchalikka bordiki kızım olup açlıydan olup kalışırken mazgene kaldı deyip yapırdınız, doğru mu? Şimdi maddi tamamına tıkı bir olmayan ki, şu mecburiyatı boynunuzu alıp kılamayan izden ki. Hazır bu acıraşmakçılığı. Siz acıraşırken razı mısınız? Ben bu bilen var ki mesela... Siz acıraşırken izden ki balanı hiç kim koyar mıydı sizden? Şimdi gireyim, bu balı otomiyakadan vazgeçtim deyip yaz verirsen diye. Müşü için balanı otomiyakadan vazgeçmezdik hiç arayacağını yetkizmeyi yapmaz. Ana şimdi tohtap durayım, bu tema şimdi açıldı. Shunaqa gap bo'ldi, bo'lganmi? Otalikdan voz kechishlarini istayapsiz. Men aytdim, zakisni yirtqizmasang dedim, otalikdan voz kechib ber dedim. Sizning nima haqqingiz bor umuman unaqa deyishga? Bola-ku, sizlar bolani taqdirini o'ylaysizlarmi sizlar? Aliment bolaga otadan voz kech, onadan voz kech deb umuman haqqingiz yo'q unaqa deyishga. Yo, bu ota nima bo'lganda ham qonunda belgilangan 50% ota bilan onaning majburiyati bir xil. Bu ko'rgani borganda ham sog' bormaydi, faqat ichib boradi. Ichib boradi-da keyin qizni. Men tushundim, hozir siz bunaqa shart qo'ymaydi. Siz hozir aytdingizki, meni davlat bojini to'lashga pulim bo'lmagani uchun ajrasha olmayman dedingiz, to'g'rimi? Shunaqa bo'ldimi? Shu gap chiqdimi sizdan? Davlat bojini to'lab qo'yingda, ajrimga bersinlar-da, da'voingizni kiritsinlar-da sudga. Bo'ldi, ana boshqa shart bo'lishi mumkin emas. Qarang, bir minutda hozir qarang. Yolg'iz ayol maqomiga qo'shtirnoq ichida aytamiz, maqomiga ega bo'lish uchun hozir otalikdan mahrum qilmoqchisiz. To'g'rimi? Yo, aliment to'lamasa. Yo, menga qarang, siz bor-ku hozir bitta 9 yoshli qizchani boqolmasdan shotgacha keldinglarmi ajrashish uchun? Men boqib o'tirdim, shuncha yoshga yetdim. Hozir bu ajrashish shart emas. Aliment to'lanmayapti. Agarda siz yolg'iz ayol bo'lsangiz, sizga davlat tomonidan yordam ko'rsatiladi. Bundan tashqari, demak, temir daftarga kiritilasiz, yolg'iz ayol sifatida va demak, turli imkoniyatlar bo'ladi sizga. Shu narsa bo'lishini xohlayapsiz, to'g'rimi? Demak, bu inson sizga aliment to'lamayotgani uchun o'z vaqti. Amirxon, rasmiy ravishda qog'oz kelgan. Aliment to'lamayotgani uchun shunga bolani hech bo'lmasa bolani o'ziga yarab tursin puli deb shunga nima qilyapman men? Bolani oyog'ini mana 3 yoshidan boshlab davolatyapman. Ikkita tizzasi qishayib qolgan. Massaj olaman, obarmagan joyim qolmadi. Shaharlargacha olib keldim, doktorgacha. Chali, siz farzandingizdan voz kecha olasizmi? Kechmayman. Nima uchun bu inson voz kechishi kerak? Men shuncha yoshgacha katta qilib kelyapman, kechmayman. Bundan keyin ham to'layman deyaptilar. Qanday qilibsiz? O'z otasidan mana shu qizingizning otasidan voz kechishni talab qilyapsiz. Bu to'la olmaydi alimentni. Bir oy oldin aytdi menga, ishga kiryapman dedi. Ish topdim, bir oyga dedi 1 milliondan pul oladigan ish topdim dedi. Men senga inarki oy dedi beraman dedi. Qani bergani? Bergan. Mayli qarang, mas'uliyatsizlik xo'jayiningizda bor. Bu ko'rinib turibdi, lekin sizda yashirin mas'uliyatsizlik bor. Kichkina narsadan katta fojia yasashligingizni uchta gapingizda men sizga misol keltiraman. Birinchisi, yuqorida aytdingiz, meni roziligimsiz rozi bo'lishdi, lekin gaplashib turardim deb qarama-qarshi fikr bildirdingiz. Ikkinchisi, kim kechak uchun Toshkentga ishlashga boraman dedingiz. Uchinchisi, men uydan chiqib ketdim, hech kim meni orqamdan izlab bormadi deb gap boshida aytdingiz. Demak, bu degani yolg'ondan harakat qilasiz, o'zingizga e'tiborni qaratish uchun. Yo'q, men rostdan ham chiqib ketdim-da. Men aytdim, sen sovchingni jo'natganing uchun dedim, uydagilar mana men bilan dedim, nima qildida dedim. Men kiyim kechak olib beringlar desam, olib bermadi. Endi o'zim ishlab kiyim kechak topib kelaman dedim. Endi qarang, bundan nima qildi uydagilar? Nima qildi dedi vos? Nima o'sha nima qildi? Haydavormagan. Men o'zim chiqib ketganman.
Qarangda, sizga bitta savolda, mayli, hozir juda yaxshi tushundingiz, bu opamizlarning maqsadi ajrashib, otasizdan xuddi nima deydi, yolg'iz ona deb mahalladan beriladigan pulni 18 yoshgacha, necha yoshgacha olmoqchisiz? Chunki bulardan hozirgi ajrim zaks turgan holatda aliment chiqmayotganligi uchun bular shunaqa narsani qilmoqchi. Menga aliment kerak emas. Siz avvalambor uydan chiqib ketayotganingizda bu insonni 3-chi xotin bo'yotganligingizni bilganmisiz? Bilmaganman. Bilmagansiz. Yashirgan mendan. Avvalambor bu sizning xatoingiz, uyingizdagilar oqfat bermadi sizga bu insonga turmushga chiqishingiz uchun bir. O'zingiz rozi bo'lib, qiz bola boshingiz bilan buni choyxonasida yashadingiz. Aslida lekin bunda chetdan qarasa, sizni qiz bola boshingiz bilan buni choyxonasining oldiga borib yashash mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Birinchisi. Ikkinchidan, bular hozir aliment mayli kerak emas deyapsiz. Kim mahalladan oladigan pul uchun ajrim talab qilyapsiz. Hattoki davlat bojiga to'lanadigan pulim ham yo'q yonimda deyapsiz. Doktorga qarasiz, 10 yosh bo'lguncha qatti ishlayapsiz. Kumbayda ishlayapman. Kumbayda ishlayapsiz. Pul topa olasizmi? Ha. Yetkazasizmi? O'sha uyingizda onangiz uydan xatlab chiqib ketgan uyingizdan haligi xafa bo'lib, o'sha uyda borib yashayapsiz-a hozir, to'g'rimi? Lekin nima o'zgartira oldingiz siz? O'zingiz jahl qilib, ularga jahl qilib, haligi farzand dunyoga keltirdingiz-da bu insonni borib yashadingiz, lekin topmagan baxt nima deydi? Baxtga erishmadingiz. Yana o'shalarga borib yashayapsiz. Endi bu insondan balkim yashash uchun yo yaxshilik uchun ozgina harakat qilib ko'rmayapsizmi? Harakat qilib ko'rdim. Menga qarang, yo'q, bularchi o'zlari uchun hayotda bitta tochka qo'yolar keladi. O'sha tochkaga borib yetib kelgandan keyin qarorlarini qabul qila olmay, va endi nima qilishim kerak, mana yordam beringlar deb o'tiribsiz. Turmush o'rtog'ingizda qat'iy qarori bor. Ayolim yashasa, oilamni saqlab qolish uchun yashayman deb. Qayerda yashaydi, uy joyi bo'lmasa. Siz eshitib turing, gapimni eshitingda, keyin gapirasiz. Siz hozir boshidan gapirib berasiz, qaroringizni qarang. Bitta ko'yni olish uchun shu insonga turmushga chiqib ketdingiz, to'g'rimi? Endi ikkinchi marta yana xato qilmoqchisiz. Osh ovqatni farzandingizning qornini to'yg'iza olmaganligingiz uchun otasiz qoldirmoqchisiz. Yo'q, meni faqat yurasan deydi hamma. Yo'q, endi qarang, buni qayerdan chiqardi? Chunki siz uy joyi bo'lmasa, qayerda olib yashaydi meni? Eri xotin kim qatta uyni tayyor qilib qo'yibdi kimga? Hamma mehnat qilib erishadi. Xo'p, tushunali bo'ldi. Xo'p, agarda bo'l tushunali, rahmat ay katta. Agarda mana shu inson qayerda yashayotganini juda bir qiziq bo'lsa, hozir so'raymiz, qayerda yashayapsiz? Agarda mana ayolingiz uy masalasida ham uyi yo'q degan javobni berdi. Agarda qaytsam, men kvartirada qarindoshimizda turardim. Mana shu shayxonamda qorovullik bo'lib ishlayman o'zim. Ijaraga uy olib, farzandingiz, ayolingiz bilan bir xonada yashash uchun sharoit qila olasizmi? Kvartirada yashayman deganman, keyin kvartiraga o'tkazaman deganman, hammasini o'zim qilib beraman deganman. Aha. Uy joy qilsan keyin boraman dedi. Orada meni 2016 olib ketdi, bir yil yashadim. Olib borgandan keyin meni ustimdan kuldi bu. Men dedi, sen meni qamatganing uchun olib keldim dedi, endi oshdan o'ylasan sen dedi. O'shaning uchun men bolamni opachamkiga olib borib tashlab, men Olmaliqda kvartir anonda kumbay ishda ishladim. Qarang, bularga turmushga chiqayotganingizda uy joyi yo'qligini bilarmidingiz? Bilmasdim. Uy joyini bilib turmushga chiqdim. Yo'q, akasi biz choyxonada yashadingiz siz. Choyxonada ishlaganimizda akasi keldida, uyingda turib turay, keyin borganlaringdan keyin bo'shatib beraman dedida, shu bilan o'tirib oldi. Orzu havas bo'lganmi? Kelinli uyim, yasatiladigan uylar, ota-onasi bitta narsa boyadan biri faqat bularni ani nima deydi, ota-onasini norizo qilib turmushga chiqib ketgan haqida gapirishyapmiz-da. Hamma har xil turmushga chiqadi. Kechirasiz, ular yaxshi yashayapti-da. Birinchidan, ikkinchidan hozir betda bizani qiziqtiradigan asosiy mavzu bularni farzandining taqdiri bo'lishi kerak, boshqa narsa emas. Hozir maqsadi nima? Bu ayolda aniq maqsadini aytmayapti. Aniq maqsadlari ajrashish ekan. Meni aniq maqsadim bu bilan yashash niyatim yo'q. Chunki men moddiy ta'minot bo'lsa o'ldiraman deydi. Siyosini o'ldirib yo bolani o'ldirib qamalaman. Aniq maqsadlari, men aytaman, aniq maqsadlari ajrashib, boquvchisi yo'q degan, rasmiy ravishda shu qog'ozlarni to'g'rilab, mahalladan shu yordam pullari bor, boshqa imtiyozli pullar bor. Temir daftarga kiritish. Xuddi shu bu odam mana hattoki aliment to'lamagandan keyin aliment to'lamasa qayerda olaman aliment? Ha, shuni mana men aytaman, to'xtab tursangizchi. Alimentni to'lamaganda mana ma'muriy javobgarlikka ham tortilgan, ma'muriydan keyin 122 bilan qamalgan ham. Men bularning maqsadlarini tushundim. Bularning maqsadlari ajrashib, rasmiy ravishda qog'ozlarni to'g'rilab, yagona boquvchisi yo'q deb imtiyozli pullarni olmoqchilar davlatdan. Endi imtiyozli pul davomizda, lekin bitta qizingiz necha yoshli hozir? 10 yoshga davlat berayotgan 450 ming o'zlari bilan ro'zg'orga yetmaydi. Bu agar maqsad deyotgan bo'lsangiz, bu ayolni men yonlanishdimas charchagan pul so'ravurib.
ishlash sharoitida kunlik kunbay bo'lsa 60-70 ming pul topayotgan bo'lsa, ro'zg'orgami, kiyimgami, o'shaning uchun qo'yadi. Endi oyiga 100-150 dan ko'ra tuzuvroqda. Yo, tuzuvroqdasiz, lekin ololmagandek majburdi. 450 ming olaman deb farzandini 10 yoshga kirgizibdi. Yana 8 yildan keyin 8 yil urinadi ham, baribir o'shani qila olmaydi. 8 yil ham o'tib ketadi. Siz nimaga ham eringizga ham davlatdan pul olaman deysiz? Siz biror narsa mana kunboy ishga undan bosh. Demayapman men. Siz turmushga ham chiqmoqchisiz, xo'p deng. Chiqmayman. Ajrashib turmushga ham chiqasiz xolisiz. Buni ham o'ylab turibsiz. To'xtaymiz. Siz hozir ajrashib. Siz undan ko'ra ochiq ayting, ajrashib turmushga chiqib hayotimni yaxshilayman deb shundan ayting bizga. Ajrim bo'lsa bo'ldi, men turmushga chiqdim. Nima qilasiz? Ajrim nima beradi sizga? Turmushga chiqadi. Meni tinch qo'ysin. Qayda boradi? Turmushga chiqishga haqqi bor. To'xtay, ajrashmoqchi bo'lsangiz, nima otalikdan voz kechirmoqchisiz? Qizingizni nima otaga mahsulmoqchisiz? O'zingizni fikringiz bilan yashayapsizmi yoki kimdir sizga maslahat beryaptimi? Yaniki o'xshamayapti-da, chunki 3-4 ta variant qo'ygan. Bu ayolning haqqi bor, o'zini hayoti, o'zini umri. Turmushga chiqadimi, chiqmaydimi, Mirojon, bu ularning hayoti, ularning umri. Turmushga chiqmasin degani yo'q, Nilufar. Bizga aytsin, ajrashib turmushga chiqib hayotimni yaxshilab olaman degan oxirigacha gapirsin. Uni bilmaydi, oldinda nima bo'lishini, 5 yildan keyin nima bo'lishini bilmaydi. Lekin faqat sizni aybingiz shundaki, bolani otadan voz kechirtirgizmang. Turmushga chiqasizmi, boshqa narsa qilasizmi, pul topasizmi? Bu shart emas, ajrim bilan davom ettirish. U ham o'zining hayoti, Nilufar. Kechirib olsa ham o'zining hayoti. Siz ham aralashmang. Yosh ulug' faxriyimiz bor, mumkin bo'lsa ularni eshitmoqchimiz. Hozir eshitib, odam xayol har qayoqqa ketib qoladi. Bu oilani bir o'yinchoq deb o'ylaysizlarmi? Xolasa ajrashadi, xolasa yana boshqatdan turmush quradi. Abu nikoh buzilishi, taloq bilan bog'liq. Taloq so'zidan Usmon palak titraydi deyishgan. Bilmagan ham menga 3 taloq qo'yib yuborgan. O'shaning uchun men yashamayman. Indamay o'tirib bitta-bitta bizani boshimizni aylantirib. Hamma gap shu ayolda. Bosh deytdim o'rtoqlar, mana oxiri yetib kelasizlar. Mumkin bo'lsa, nima gap? Bu ayolda 3 taloq ham olgan ekan-ku. Nima tashavos boydan bir bu ayolga? Baraka topkirlar. Oila bu muqaddas. Hammamiz bilamiz, har kuni shu to'g'risida necha marta gapiriladi, eshitamiz. Endi yana kelib chiqyapti shu muammolar, ajrashish. Xo'p, bir-birini yoqtirib turmush qurilgan bo'lsa, birovni zo'rlab turmushga bermagan bo'lsa, yo birov uni zo'rlab shuni olib bergan bo'lmasa, yana nima bu orada kelib chiqyapti? Kelishmovchiliklar, yetishmovchiliklardanmi? Yetishmovchilik bu hammani oilasida bo'ladi. Bu bir anaqa muhim sabab emas-ku. Mayli, o'ziga qanoat qilish musulmonchilikni bir yaxshi tomonlaridan biri-ku. Endi mana u yigitni har doim ichib keladi deyapti. Siz o'ldiraman deyapti. Uni qaydi, buni qaydi deyapsiz. Endi baraka topkirlar, bu oilada bo'ladigan narsanichi yuzaga chiqarmaylar, eshikdan tashqariga chiqarmaylar, uyida qolsin. Agar bo'lmaydigan bo'ladigan bo'lsa, huquqni nazorat qiluvchi anaqalar bor, ushlarga uchrashinglar. Siz masalan shu oilani ta'minlay olasizmi? Olaman. Xo'p, qayerdan chiqdi bu 3 taloq degan narsa unda? Tushunmadim. 3 taloq qo'yganmisiz? Qo'ymagan bo'lmasam, narsa emas, bo'lmagan. Mana endi hozir kimdir yolg'on gapiryapti. Men faqat Xudodan qo'rqaman. Bu tuhmat hamma narsasi. U menga nima deganlar hammasi metimda qolgan. Men bittasi bilan yuraman, bittasida o'shandan tug'amanda, familiyangga olasan degan gaplar ham bo'lgan. Xo'p, siz deganingizdan keyin o'sha gapni aytganman. Xo'p, endi sal uyaling, endi bu studiyada so'kish kerak emas. Sal odob saqlang. O'zingizni shoningizga yaxshilik olib kelmaydi bu. Qo'ying, hammani hozir ko'rsizlar. Hozirdan chiqayotgan gapni qarang. Menga qarang. Bu 3 taloq degan narsa bo'lmagan bo'lsa, nikohingizlar amalda. Hali zakslar ham o'tishmagansizlar. Oilani saqlab qolishga imkoniyatingiz bormi? Shunga harakat qila olasizmi? Qilaman, qizim uchun bor oilamni tiklab qolishga harakat qilaman. Xo'p, mana sizga ishonsak bo'ladi-a? Sinam, sizchi bu gaplarga ishonasizmi? Nima sababdan? Qani aytingchi, bir sababi bo'lganmi?
farzandingiz uchun ozgina sabrli bo'lib, og'irroq bo'lmaysiz. Shubaytgacha sabr kelajagini o'ylamayapsizmi? Shubaytgacha o'ylab sabr qilib keldim. Yana sabr qilish kerak. Uyjay qilaman, boqaman deganda shubaytgacha boqardi, uyjay qilaman. Bir qizdan bo'lmaydi uyjay. Qarashing. Faqat ichadi bu. Siz hozir oson hayot tanlayapsiz-da? Men otamnikida ishlab yong'oq chaqib, daraxt yong'og'ini chaqib, produktni olib bordim shu inson qizimga deb. Shu bir yil kvartirada turganimizda. Obarsam sen dedi, qanaqa yo'lda yashaydiganlar bor. Qanaqa yo'l bilan topib olib kelyapsan degan gapni gapirdi menga. Qanaqa yo'l bilan topishligiga ishonmaydigan qanaqadir asosingiz bormi? Ayolingizga nisbatan nimaga yuziga har xil narsalar gapirasiz? Demak, bir nima bo'lgan, shunga yarasha ana gapingiz davom ettiring, menga ja o'sha gapingiz to'xtaling. Qaysi yo'l bilan bo'lsa ham boshqasidan tug'ib olib sendan undirib olaman degan gaplar. Bo'lmagan narsa bu. Unda nimaga ishonmaysiz? Boshqa yo'llar bilan pul topishni bilasizmi? Sen meni ko'zing bilan ko'rdingmi, qo'ling bilan ushladingmi deb gapiraveradi. Bo'lmagan narsalar gapirgandan keyin o'sha narsaga men spirtli narsadan alam bo'lasiz. Aha. Barcha ichkilikka sabab shu ayol. Shu ayol gap so'zlaridan siz ichasiz. Masalan, men hozir bu narsadan iste'mol qilmay ketganman masalan. Faqat sen ichasan faqat deydi. Qancha bo'ldi ichmayotganingizga? Anchadan beri ichmayman men. Taxminan. Faqat 1-yanvar kuni ichganman. Shundan keyin ichganim yo'q men. Bilasizmi, er qiladigan ham, qaro er qiladigan ham xotin deyiladi-ku. Siz hech o'ylab ko'rmaganmisiz, nima qilsam shu oilamni chiroyli qilib saqlab qolaman deb. Yaxshi gapirib ham ko'rdim, yomon gapirib ham ko'rdim. 1-yanvar deb aldayapti. Mana bir oy oldin bordi, ichib bordi, bir oy oldin. Qizni bilasizmi, qarang-da hozir. Sizning maqsadlaringiz hozir noto'g'riroq-da. Maqsadingizni aniq qo'yib, farzandimni yetim qilmayman, otasi onalik qilib o'stiraman desangiz, qiyinchilik hammada bo'ladi. Shu narsadan chiroyli o'tishni bilishingiz kerak-da. Maqsadingiz sizni hozir bu odam yashayman desa, ajrashishingiz mumkin, alimentni qolib ketadi. O'shaning uchun alimentini yo'q qilib turib, ajrashmoqchisizki, yolg'iz ona bo'lmoqchisiz. Keling, maqsadingizni aniq qiling, farzandingizni gulday o'stirish uchun oilani saqlang. Bu inson sizdan voz kechmayapti. Qizim uchun yashayman deyapti. Nima uchun shu so'zlarini doim o'ylab turib, siz ham harakat qilmayapsiz oilani yaxshi yashashga, uyli bo'lishga. Odamlar 10 yillab ham uy ola olmaydi, lekin juda ham baxtli bo'lib ketishadi keyin. Erkaklik mas'uliyatini olganida bu ayol shotgacha qiynalib kelmagan bo'lardi. Mana ko'p gapni gapirgan. Siz otalik qilaman deyapsiz-u, lekin amalda qilib ko'rsatmagansiz. Ichishga pul topyapsiz. Nimaga bolangizga pul topmaysiz? Ichyapsiz-u? Bolamga suv topamanmi? Mana xos so'z beryapsiz-a? Men sizga so'z berdim men. Oilam uchun bot qilib qolishga harakat qilaman men. Endi menga qarang, so'z berish yoki ont ichish bu yaxshi emas. Yigit kishimisiz? Sizni o'zingiz so'zingiz o'zi ont qasam bo'ladi. Qasam ichmay kerasiz. Lekin oilani saqlang. Zam sinim. Nima bo'lgan bo'lsa, o'tdi ketdi. Endi bir-biringizni kechiringlar-da, oilani asraylar, baraka topkirlar. Oila bu muqaddas narsa. Bu jamiyat, mana shu jamiyatdan boshlanadi butun vatanni tashkil topishi. Yigit so'z bering mana. Agar kerak bo'lsa kechirim so'rang. Bu bilan joyingiz kamayib qolmaydi. Ikkalinglar ham olib qolmasizlar. Ko'rinib turibdi. Bir-biringizdan kechirim so'ranglar-da, oilani asranglar. Farzand bor o'rtada. Farzand kelajagini o'ylaylar bundan buyon. Ichkilik. Qo'pol qilib bitta narsa aytaman. Bezbolkangizni yeching. Shoxingiz yo'q. Shox chiqarmayapti. İçkili içmeyin, bereket topkur. Bu İslam'da haram etilgen. Yaşuluk dadamız cüdayım doğru yapardılar. Bizge siz kız farzand dünyaya keltirgenim üçün erim narazı buldu, urdu, içti, başka kıldı dediğiniz. Bu insan üç mertü turmuş kurgen bulsa fakat yine bitti kızları var iken. Çünkü bitti kız dünyaya keltirgen izden ki elbette sizden razılar ve kursantlar. Bu gapingizga ishonganimiz yo'q. Kelganingizdan keyin yana boshqa masalalarni ko'tardingiz va aslida bu yerda maqsad nimaligini menimcha huquqshunoslar ham, psixologlarimiz ham hamma birdek tushundi. Sudni o'zi kamida 6 oy muhlat beradi ajrashishga. Bizni ko'rsatuvimiz ajrashtirib yubormaydi. Aksincha yarashtirib qo'yish imkoniyatiga ega. Eringizdan va'da oldik. Unga ishonasizmi, ishonmaysizmi bu sizni shaxsiy huquqingiz. Men yana bir qo'shimcha qilmoqchiman. Marhamat. Sud amaliyoti shunaqaki, ajrimga berganingizdan keyin o'sha davlat bojini to'laysiz-ku. Haqiqatan ham Amirxon ukamiz to'g'ri aytdilar.
yoki bekor qiladi yoki muddat beradi. Bir 6 oyga, deyin. 6 oydan keyin agar bekor qilsa boshqatdan da'vo ariza kiritasiz. Agar muddat bersa, o'sha muddatga sudga borib yana o'z gapingizni turasiz. So'raydi sudya. Ajrashasizlarmi, to'xtab turing, men gapim bo'lmay turing. Men aytmoqchimanki, inson haqqini buzishga kiradi, to'g'ri. Bir odam xohlamasa, bir odam xohlasa, majburlab kichkim yashatib bo'lmaydi. Oxir-oqibat baribir ham ajratadi. Bu ajrashish bilan tugaydi. Agar kimdir ajrashish kelsa, chunki bu inson haqqini buzishga kiradi. Men aytmoqchi bo'lganim, faqatgina siz haqiqatdan ham o'zingizni maqsadingizni ko'rsatib gapirib qo'yganingizdan keyingina bittigi ekspertlar sal jahli chiqdi, boshqa qildi, fikri o'zgardi, ajrashish nimaga kerakligi sizga. Lekin bu ham yomonmi, yaxshimi? Sizni qizingizni otasi-da, bu ham insonda. Men hozir buni ham qoralab boshqa qilib, to'g'ri, buni omadi kelmagandir, boshqa kelmagandir. Endi buni omadi kelmay, shu ichkilikka berilib, mashna qilib kelganda nimaga tashab qo'yibsiz siz? Qo'llab-quvvatlamayapsiz siz shu odamni. To'g'ri. Ozgina qo'llab-quvvatlasangiz shunga, ozgina motivatsiya bersangiz bunga. Chunki ajrimlar bo'yicha ko'p ishlaymiz-da, aynan erkak kishini omadi yurishmay, pul topmay qolganda ayollar 90% ayollar tashab ketyapti. Shunaqa erkaklarni ko'taradigan ruhiyatini ham, boshqasini ham ayollar bo'ladi. Siz yaxshilab o'ylab ko'rmaganmisiz shu narsani? Sal shu xo'jayiningizga, "Men bunday qarayman, xo'jayiningiz yomon odamga o'xshamaydi, bir jinoyatchi, bir boshqa, bir aybi bor icharkanda endi. Mayli, ichsa ham o'zingiz yeringizda." Men aytmoqchimanki, buni tashlasa bo'ladi. Ishlaydi bu, pul topadi, yomon yo'lga kirib ketmagan hali bu. O'g'irlik, jinoyat qilib, boshqa qilib, bunaqa emas-da bu. Tupa tuzoq odam-da bu. Men sizga aytaman, huquqshunos sifatida baho beraman. Siz qachon baxtli bo'lasiz, bilasizmi? Qachon baxtli bo'lasiz? Qachonki birinchi o'rinda aliment olib pulli bo'laman, pul bilan boqaman, pulni maqsad qo'ymasdan birinchi o'rinda bolamni otasi bo'lishi shart. Oilam bo'lishi shart. Mani yonimda erim bo'lishi shart degan maqsadni oldinga qo'ysangiz, baxtli bo'lasiz va shu insonda ko'p narsani topasiz, yaxshi tomonini. Hozir qizlari 10 yosh ekanlar. Qizingiz o'zlari nima xohlaydi? Mana adasini yaxshi ko'radimi, adasiga intiladimi, shuni ham hisobga olasizmi? Bolaga menimcha tanlovga berish kerak. Bolaning haqqisi bor. Agar shu paytgacha taslim bo'layotgan bo'lsang, nima uchun shuncha mehnat qilding, orqangga qara deyishadi. Nima uchun shuncha qiyinchilikni boshingizdan o'tkazdingiz? Ajrashish uchunmi? Balki yana bir qadam qolgandir baxtli farovon turmush ko'rish uchun. Keyin ikkalovinglar ham bir narsani yodda tutinglar. Nima uchun sizga bunaqa ayol yo'liqdi? Nima uchun sizga bunaqa erkak kishi yo'liqdi? Bitta o'xshash jihatingizlar bor ekanki, bejizga emas. Erkak kishi ham, ayol kishi ham turmush o'rtog'idan mukammallikni kutish kerak emas. Mukammallik ikkalovinglar birlashganda bo'ladi faqat. Rahmat, marhamat. Mana men hozir ko'ryapman, bu ayolimizni faqat shu davlatdan beriladigan subsidiyalarga ilinch qilib turibdilar-da. Odam bu narsadan ilinch qilish kerak emas. Odam Allohdan kutish kerak. Mana bular oilam bilan yarashaman deyaptilar. Singlim, siz ham do o'yling. Hozir siz yoshlik qilayotgandirsiz, o'ylamayotgandirsiz. Mana boshidan o'zi bitta qadam bosgan ekansiz, bitta ayb qilgansiz. Endi bu ikkinchi xatoni qaytarmasligingizni iltimos qilar edim. Qizingiz hali yosh ekan, uni hali o'zini fikri yo'q. U bola, kim nima desa o'sha tarafga og'ib ketaveradigan paytda. Ertaga uzatadigan paytingiz bo'ladi, uyingizga sovuch keladigan payt bo'ladi. Mana iringiz, xudo xolasa mana odamchi hamma odam ayb qiladi, lekin xatosini bilyapti mana. Bo'ldi, men tushundim. Oilamni saqlashga harakat qilaman, pul topaman deyapti. Singlim, siz shu paytda uzoq azgina o'ylang-da, qizingizni kelajagini o'yling. Ular hali ko'chada yurganda anuni otasi yo'q, voy bolalar xafa qilishi mumkin, unisi bor, mamining otasi yo'q deb qo'li bilan ko'rsatishi bor. Shu narsalarni ham ko'zingizni oldiga keltiring. Bu yomon narsa. Qizlarning psixikasida bu keyin juda ham katta rol o'ynaydi. Hozir siz eringiz bilan ajrashasizmi? Ertaga sizning farzandingizda xuddi shu narsa qaytalanadi. Ota-ona birga ham jihat bo'lib o'zingizlar birgalikda deb qanaqadir bitta oilaviy pudrat bilan qiladigan mehnat turlari bor. Shug'ullansanglar bo'ladi. Hali hech kim ish qilib o'lib qolmagan. Mana shu studiyada biz necha marta ko'rdik. Invalidlarni qanchalik oilasini boqayotganini, qanchalik jamiyatimizga foyda keltirayotganini ko'rdik. Aslan qo'linglar, oyog'inglar butu. Shuni men uzr so'rayman. Ozgina pul yetishmovchilik deb bitta farzandni yetim qilish bu yaxshi emas. Bola 10 yoshga kirgan.
biladi, yozishi, chizishi, o'qishi, o'zini fikri bor. Azgina bo'lsa ham, bolaning munosabati sizga qanaqa ota, sizga yaxshi ko'raman degan so'zlarni ham ishlatganmi? O'zidan so'rang. Onasini oldida boring, yomon ko'raman deydi. Onasi yo'q paytda yaxshi ko'raman. Ana o'zini chaqirib so'ranglar, olib kelgan. Aylimi bolaning o'zini. Yo'q, hech ham emas. Yo'q. Hozir hamma aybni menga qo'yyapsiz. Hech kim sizga ayb qo'ymayapti. 3 yoshdan boshlab men shu bolani doktorma doktor olib chopib, shu paytgacha katta qilib kelyapman. Seni men qarang, hozir sizni hech kim buni aybdor qilmayapti. Shunaqa ayollar bor, erlarichi oyoq qo'llari ishlamaydi, bitta joyda yotadi. Men o'zimni ko'zim bilan ko'raman, o'zim o'shalarni xabardor bo'lib turaman. 20 yillab joyida yotadigan erkaklarimiz bor. O'shalarning xotinlarichi shunaqa mehnat qilishadi, tunuku mehnat qiladi. Ya'ni anu erlarinichi oyoq qo'lini yuvib, tarab, cho'miltirib, duolarini olib qaraydi. A siz eri soppa-soqku nima qilas farzandingizni? Shunali, shunali katta rahmat, marhamat. Soppa-soq bo'lsa, bolaga pul so'rasam, bolaga pul bersin, kasal bo'lganda so'rayman, bermaydi. Hop, mana endi qarang, beraman deyapti-yu. Siz sehrgarsiz, ularni ham eshitinglar, marhamat. Ishonch bering. Qarang, siz hozir yo ishonmayman deysiz. 80% statistik ma'lumotlarga ko'ra oilani saqlab qolish ayollarga 80% ayollar o'zi ajrashmayman desa ajrashmaydi agar qanaqa er bo'lsa ham. Hozir siz bu qaytanga ajrashmayman deb turib sizni qilib o'tirgan ishingiz bu birinchidan qarang. Ikkinchidan bu ayollarda siz o'ylamang qiyinchilik bo'lmagan deb. Kerak bo'lsa sizlikidan battar qiyinchilik bo'lgan bo'lishi mumkin oilasida. Kerak bo'lsa shu erkaklarimizda ham sizikidan battar qiyinchiliklar bo'lgan bo'lishi mumkin. To'g'ri ichmasligi mumkin, to'xtang, to'g'ri ko'proq pul topgan bo'lishi mumkin, lekin har bir oilani, bitta oilani deydi, qiyinchiligini bir shahar bilmaydi deydi, devorlar berkitadi deydi. Siz o'ylamang, hamma narsaga pulga bog'liq emas. Hamma ayollarimizda bularni yasanib o'tirganiga qaramang siz. Xo'p, boqib qo'ygan bo'lsa nima qilib berdi? Ko'rpa to'shak qilib berdimmi? Men o'zim qildim-ku ko'rpa to'shak. Men qarayman, endi qo'ydi bu. Men eshiting, siz bitta gapni bo'lta to'g'ri yashash qiyin ekan, siz bilan o'tirish ham qiyin bo'ldi hozir. Eshiting, sizga hozir mana shuncha odam oldi. Mana ustozimiz Nuroniy otaxonimizga so'z beryaptilar. Farzandim, nohotki sizga shu narsa anaqa emas. Bo'ldi, rahmat katta. Bo'ldi. O'zlarini eshitamiz, bir narsani men sizga tushuntirmoqchiman. Siz bizga murojaat qildingiz. Ajrashishimga sabab qizim deb. Aslida bu yerda hamma tushunib yetdiki, qizingiz sabab ajrashmasligingiz kerakligini. Bu birinchidan, ikkinchidan, kim sizni majburladi mana shu insonni oldiga bor deb? Hech kim. O'zingiz ish qidirib mana shu insonni oldiga bordingiz. Biz hozir aytishimiz mumkin, ajrashing, boshqa bu tomon mana shu yerda o'tirgan hamma sizni foydangizga bo'ladigan maslahat beradi, tavsiya beradi. Hech kim qaysidir nimadirdan yarashib ketishingizdan ham, ajrashishingizdan ham manfaatdor emas. Siz bizga murojaat qildingiz. Sizga foydali maslahat berilyapti. Oxirgi sizning gapingizni eshitmoqchimiz. Ajrim bo'lsa bo'ldi, boshqa hech narsa kerak emas. Siz qizingizning taqdirini buzvasiz hozir shu gapingiz bilan. Bitta bolani taqdiri buziladi. Siz bilmayapsiz, xo'p, kelajakda nima bo'lishini. Kecha keldim bolani, bundan keyin ham o'zim sizga pul kerak bo'lyapti. Pul kerak emas. Bolamni davolatayapman. Bo'ldi, katta rahmat. Katta rahmat sizga. Yana bir narsa, psixologimiz ham aytdilar bu gapni. Psixologimiz ham hozir aytdilar. Bundan oldingi dasturlarimizda G'ulomiddin Domla ham bu haqda ko'p gapirganlar. Butun dunyoni aylanib chiqsangiz ham o'zingizga mos mana shu insondan boshqa erkakni topa olmasangiz kerak. Bir-biringizga juda ham mos ekansizlar. Yaxshi fikr etildi. Erni er qiladigan ham, qaro yer qiladigan ham xotin deyildi. Balki mana shu inson bilan birga kelishib, hayotingizni yaxshilashga harakat qilarsiz. Yoki o'sha o'zingiz fikringizga ishoning, mana u yerdagi hamma sizga xuddi bir dushmandek, noto'g'ri maslahat beradigandek ajrashish. Ajrashmoqchimisiz? Sudga murojaat qiling. Mana huquqshunos qo'shimcha maslahat berishlari mumkin. Nima qilishlar kerak ajrashishlari uchun? Da'voingizni kiritinglar, davlat bojini to'linglar. Agar muddat bersa, o'sha muddatdan keyin yana berasiz, babr ajratadi. Xavotir olmang, ajratadi. O'sha men to'laymanmi davlat bojini? Kim bersa, kim da'voingizni kiritsa, da'voingizni kiritgan odam to'laydi. Men qizimga topayman, men ariza yozishga topayman hozir. Siz bir narsaga ko'ning, yo'q, uni xohlaymanmi, yo'q, uni tilashaman deyapti. Bu xohlamayapti-ku ajrashish. Endi menga qarang, siz ko'rsangizam insofsiz ekansiz siz. Bugun aytaveradi. Ochig'ini aytaman, insofsiz ayol ekansiz. Men hech qachon ayol kishiga bunaqa gap gapirmaganman. Shunday bir yigit o'tiribdi mana. To'xtang. Yo'q. Sizda nima maqsad? Qani aytingchi, kelajak. Siz o'zingizni mayli xor qilsangiz ham, qizingizni men xor qilyapsiz. Shunday bo'ldi, katta rahmat, mayli. Otasi o'tiribdi mana. Otalik qilaman. Hozir to'xtang, mana qizimni davolataman, shuning uchun pul kerak, ajrashaman deyapsiz.
Qizingizni davolatishga ajratib umuman o'rtoqlar bo'ldi, rahmat katta. Qizingizga shunday narsani bilishadi. Noto'g'ri tushuncha bo'ldi. Shu gaplar ta'sir qilarmikin duomizda hozir shu ayolga. Rahmat katta, bo'ldi, eshitinglar iltimos. Hech kim sizni qoralayotgani yo'q. Hech kechirasiz, bo'ldi. Siz o'z farzandingizdan voz kechadi. Shu gaping uchun bormayman, balki zakot yetkizmayman deganman senga men. Bo'ldi. Bolamdan voz kechimman men. Tushunarli. Bo'ldi, rahmat katta. Hech kim sizga sizni yomon deyotgani yo'q. Hech kim eringizni oq deyotgani yo'q. Bitta maslahat, bu gaplaringiz, studiyada aytilgan barcha gaplaringiz ajrashishga sabab emas. Har qaysi muammo qisqa vaqt ichida hal bo'ladi, faqatgina shu vaqt oralig'ida insoniyligimizni yo'qotmasligimiz kerak. Biz hali yana ko'rishamiz, o'zingizni ehtiyot qiling.